مثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزلر سيزلر بلان تجويدتن درس مزد دوام اتكزامز بغن إن شاء الله. سيزلر بلان لام لفظ الجلالة الله. الله لفظ الجلالة سنة حكم لرا حق دا قبل شامز. Qaranglar. Arab hijoiy harflari ikkiga bo'linadi. Tafxim va tarqiq. Tafxim va tarqiq. Tafxim degani yo'g'on o'qilish degani. Tafxim degani yo'g'on o'qilishlik, tarqiq degani ingichka o'qilishlik. Hijoiy harflaridan 7 ta harf tafxim o'qiladi, yo'g'on o'qilinadi. Yo'g'on o'qilinadi. Masalan, xussa dog'tin qil. Xussa dog'tin qil. Mana shu harflar. Mana shu jumladagi harflar 7 ta. Shular yo'g'on o'qilinadi. Undan boshqa harflar hammasi ingichka o'qilinadi. Ingichka degani tarqiq degani. Yo'g'on degani tafxim degani. Shularni ichida alif, lam harfi yoki ya'ni lafzul jalaladagi lam harf va ro harflari ba'zida tafxim o'qilinadi, ba'zida tarqiq o'qilinadi. Ya'ni ba'zida yo'g'on o'qilinadi, ba'zida ingichka o'qilinadi. Shulardan qarang. Bugun biz lam harfini o'tdik. Lam harfi ahkamul lam sakinani o'tdik. Lam har doim ingichka bo'ladi. Illo lam lafzul jalalaga kelganda. Alloh lafzul jalalaga kelganda arablar hammasi agarda lafzul jalalani oldida gi harf fathali bo'lsa yo'g'on o'qishlikka ittifoq qilishgan hammalar. Hammalari Alloh deydi. Alloh deyishmaydi. Alloh deydi. Ya'ni oldingdagi lafzul jalalani oldidagi harf fatha yoki domma bo'lsa uni yo'g'on o'qilinadi. Qur'on o'qiyotganingizda juda ham ko'p uchraydi. Qur'on o'qiyotganingizda qarang, lamun lafzul jalalaki, lafzul jalal degan Alloh lafzi keldi. Alloh lafzida oldingi harfni qarang. Oldingi harfni oxiringi harfi fathalimi, kasralimi, dommalimi? Agar fathali bo'lsa, undan keyingi Alloh lafzul jalaladagi lamni yo'g'on ayting. Dommali bo'lsa, yo'g'on ayting. Agar kasrali bo'lsa, ingichka aytasiz. Buni hozir uni sizlarga doskada tushuntiraman inshaalloh. Doskaga qaraymiz. Qarang. Ahkamul lami min lafzul jalala. Lafzul jalaladagi lom hukmlari. Lafzul jalala qaysi? Alloh. Alloh. Bu Alloh taologa qo'yilgan, boshqa narsaga ismlanmaydi. Alloh lafzul jalalasi. Ya'ni ichimizdan chiqishi kerak bu. Alloh bizni hammamizni yaratgan. Alloh bizni yo'qdan bu koinot u yerda boshqaruvchisi Alloh. Har narsaga qodir Alloh. Biz mana shu Allohga qullik qilishlik uchun bu dunyoga kelganmiz. Mana bu Alloh lafzul jalalasi nima bo'ladi? Yo'g'on. Alloh ta'fiyman ulug'lash uchun. Qarang. Lilam lafzul lilami lafzul jalalati bi'tibari harakati ma qablaha hukman. Qarang. Lafzul jalalani nomi oldindagi harakatga e'tiboran o'zini oldidagi harfning harakatiga e'tiboran ikki hukmga ega bo'ladi. Birinchisi tafxim, ikkinchisi tarqiq. Tafxim degani yo'g'on aytilish. Tafxim harflari xussadonmini yo'g'on aytilganda ichimizdan chiqayotgan tovush tepangi tag'langimizga urilib chiqadi. So, do, lo bo'lmasa. Lo, Alloh. Nima yo'g'on bo'lib chiqadi. Shuni tafxim deyiladi. Qarang,
اِذَا سَبَقَهَا الضم. اگر ده لام لفظ جلالان یعنی لفظ الجلالان لامن آلدادگی حرف ضمه بوسه ضمه دیگه نمانه با حرکت ضمه لی بوسه یوغان تفخیم قلند تفخیم قلند مثال گه قرن نصر الله نصر الله من الله لفظ جلالت الله لفظ آلدادگی حرف qanaqa harf? Mana domma. Bu paytda nima? Lam lafz jalala bo'lar ekan yo'g'on aytiladi. O Nasrulloh, Nasrulloh deb aytilmaydi. Nasrulloh bu xato bo'ladi. Arablar buni Nasrulloh degan. Mana qarang. Abdulloh. Abdulloh. Abdulloh bo'lmaydi. Abdulloh qayerda Qur'on Karimni o'qisangiz mana lafzul jalalani qarang. Hozir aksar Qur'onlarda lamul lafzul jalala Alloh taolo ismlari bari qizil qalam, qizil yozuv bilan yozib qo'yilgan. Shunga qarang. Domma kelyapti. Shuning uchun Abdulloh Rahmatulloh Rahmatulloh Qolullohum qolu qarang vavga alifga e'tibor bermang. Bu yerda sukunlik, vavimiz ham sukunlik, vavul jamoa, undan keyin hamza vosli ham sukun. Go'yoki yo'qdek ma'noni e'tibor qilamiz. Qoldagi lamni e'tibor qilamiz. Oldida domma turibdi. Domma mana bu yaxshi ko'rinmay qopti, qarang. Mana shu domma turibdi. Endi buni yo'qdek hisoblaymizda, bunga ulab tashlaymiz. Qolullohum Qolullohum mana vavda va muallifni e'tiborga olmaymiz chunki ikkalasi ham sukun holatda. Ikkalasi ham sukun holat. Ikkita sukun holat bo'lib kelgandan keyin tushib ketadi. O'qilmay qoladi. Hatto bo'lgan bilan o'qilmay qoladi. Biz mollamni ustidagi dommani e'tibor qilamiz. Qolullohum qolullohum deyilmaydi. Endi qarang. Ikkinchisi idza sabaqaha fath agar fatha oldida kelib qolsa. Agar fatha oldida kelib qolsa nima bo'ladi desa, tafxim bo'ladi, yo'g'on o'qilinadi. Yo'g'on o'qilinadi, qarang. Fatha, fath degani nima degani? Fatha deb turib, mana mana. Fatha. Harakat. Mana shu harakatga fatha deyiladi, fatha. Bu harakatga domma deyiladi. Qarang. Qolalloh. Qolalloh mana Alloh lafzi jalala undan keyingisi undan oldingi kalimaning oxiringi harfi fathalik. Shuning uchun bu yo'g'on o'qilinadi. Qolalloh qolalloh qolallah deb o'qimang hech qachon. Qolalloh. Chunki juda ham ko'p talabalarimizni bosh endi o'qiyotgan talabalarimizda mana shu lamul lafzi jalalani tafxim yo'g'on, tarqiq, ingichka o'qilishda ancha chiganlik bor. Shuning uchun e'tibor berasiz. Naqotalloh. Naqotalloh. Mana talloh. Talloh. Alalloh. Alalloh. Mana bu yo o'qilmay qoladi. Yo o'qilmay qoladi. Mana lamni ustidagi fathani e'tiborga olamiz. Endi ikkinchi hukmi nima edi desa tarqiq ingichka o'qishlik. Ingichka o'qishlik. Ichimizdan chiqayotgan tovush tepangi tog'langizga urmasdan past tomondan chiqadi. Tarqiq deb shuni aytadi. Yoki to'g'ri chiqib ketishi mumkin yoki pastga uriladi. Endi Alloh lafzul jalala Alloh oldidagi harfning oldidagi kalimaning oxiringi harfi kasra bo'lsa, idza sabaqaha kas, kasra degani mana i. I bo'lsa ingichka o'qilinadi. Tarqiq o'qilinadi. Qarang. Bismillah. Bismillahir rohmanir rohim. Bismillah. Qarang. Alloh lafzi jalalaning oldidagi kalimaning oxiringi harfi qaysi? Mim. Mim kasralik. Mim kasralik.
Shuning uchun mana bu lafzi jalala ning lomi bu lam ingichka o'qilinadi. Bismilloh demaymiz. Bismillah. Bismillah. Dinillah. Qarang. Oldi kasralik kelganligi uchun ingichka aytamiz. Idza sabaqaha tanwin. Idza sabaqaha. Tarqiq o'qidik. Idza sabaqaha kasr. Agar lafzul jalalaning oldidagi kalimaning oxiringi harfi kasrali bo'lsa, ingichka o'qiymiz. Bu misollari. Endi yana qachon kasr ingichka o'qiymiz? Tanwin bo'lsa. Lafzul jalalaga qarang. Oldingi kalima oxiri tanwin bo'lsa, an, un tanwin bo'lsa, unda ham ingichka o'qiymiz. Qanday tarzda? Mana tanwin bu. Tanwin hammalaringizga ma'lum inshaalloh. Mana qauman, mana qarang. Oxiri tanwinmi? Qaumanillah. Qaumanillah. Xuddiki bunday qilib o'qiymiz. Men hozir orqa qarayman, qarang. Yozishimga qarang. Xud shunday o'qiymiz. Qaumanillah. Shu turishda bo'lsa, mana bunday qilib o'qiymiz. O'z tanvin nundan ivosda. Bu nun sukunlik aslida. Sukunlik, lekin sukunga harakat bersak, nima qilamiz? Kasra beramiz degan mashhur qoida bor. Hamma biladi buni. Mashhur qoida. Shuning uchun shu holatda kelib qolsa, qaumalloh yoki qauman alloh deb o'qimang. Qaumanillah deb o'qiysiz. Qaumanillah mana. Ahadunillah. Qarang, bu tanvin donmi? Bunday o'qiymiz buni. Qarang. A ha du man. Qarang. Aha du nillah. Ko'ryapsizmi? Xuddi shunday o'qiymiz. Ahadunillah, ahadunillah. Qachon tarqiq o'qiymiz ekan? Agarda lafzul jalala ni oldi kasralik kelsa va oldidagi kalima tanvinlik kelib qolsa, uni ingichka o'qiymiz ekan. Mana sahl, yengil inshaalloh Qur'oni Karimda xuddi shu. Bildilaring alhamdulillah. Men yana bir narsa eslatib o'taman. Biz o'tgan darsda lamus sakinani o'tdik-a. Lamus sakinani o'tganimizda lamul harfni o'tdik. Lamul harflar Qur'oni Karimda bal va hal. Bal va hal. Shu bal va hal o'zidan keyin lam kelib qolsa yoki ro kelib qolsa idg'om bo'ladi, qolgan payt izhor bo'ladi. Qolgan payt izhor bo'ladi. Masalan, hallakum. Hallakum bar rafa'ahu Alloh. Masalan, halga hech qachon ro kelmaydi Qur'oni Karimda. Roga hech misol yo'q. Ya'ni haldan keyin ro kelib qolishligi. Hallakum haldan keyin ko'pincha lam keladi. Bizni Hafs an Asim qiroatimizda Vaylulil mutaffifin surasida kalla bal rona ala qulubihim. Ashatta kalla bal kelyapti va undan keyin ro kelyapti. Shu kalla bal rona ala deb o'qilmaydi hozir biz. Lekin bizda qiroatim bizda Hafs an Asim deymi ikki xil toifa bor. Ikki xil o'qilish kayfiyati bor. Idg'oman bor va izhoram bor. Lekin biz hozir izhor o'qilinishi, ya'ni nima o'tyapmiz? Shuning uchun mashatta Hafs an Asimda nima bo'ladi? Min tariqati Shatibiyada. Min tariqati Shatibiyada kalla bal rona ala qulubihim. Lekin boshqa nima deysa, kalla barrona deb turib qo'shib butun boshqa qorlar hammasi kalla barrona ala deb qo'shib o'qilinadi deb aytishgan. Lekin bizda Hafs an Asim esa bu yerda kalla bal rona ala qulubihim sakta bor. Ash Qur'on g'animga qarasanglar sin bor kichkina. Sakta bir to'xtab o'tib ketamiz. Ya'ni izhor qilamiz. Kalla bal ron deb o'qib ketamiz. Mana shuni ogohlantirishdi. O'zimga maqsad tutdim chunki o'tgan darsda men misol keltirib shu yerga ogohlantirmayapman. Shuni bilib qo'yasizlar. Shuning bilan darsimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.
sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.